Messi Bartomeuning iste'fosiga qaramay Barselonadan ketmoqchi. Barselona hujumchisi Lionel Messi kelasi yil yozda shartnomasi muddati yakuniga yetgandan so'ng Kataloniya klubini tark etishi mumkin. Lionel prezidentlik saylovlarini kutishni rejalashtirmoqda, shundan so'ng yakuniy qarorni qabul qiladi. Vaziyatni Manchester City diqqat bilan kuzatmoqda. Shaharliklar qoidaga ko'ra, Messining shartnomasi yakunlanishidan 6 oy avval, ya'ni qishda muzokaralarni boshlashni maqsad qilishgan. Sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa, pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kg semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kg ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi, tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Mourinho: ustunlik qildik, ammo hali ham meni mamnun qilmagan jihatlar bor. Tottenham bosh murabbiy Joze Mourinho Yevropa Ligasining 3-chi turdan o'rin olgan Ludogoretsga qarshi o'yindan keyin o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. O'yinni ishtiyoq bilan boshladik. Bu Antwerpen bilan bahsda kuzatilmaganda. Tanaffusgacha o'yin masalasini hal qilish ko'rindik, ajoyib o'ynadik. 2 ta gol urdik va darvoza ustunini nishonga oldik. Bahs davomida ustunlik qildik. Bizga tahdid soladigan birorta vaziyat esimda yo'q. Tottenhamda eng yaxshi o'yinchilar harakat qilishadi. Ulardan doim ko'p narsa umid qilaman, shuning uchun sinchkovman. Hali ham meni mamnun qilmagan jihatlar bor. Bizda shunday o'yinchilar borki, ularning ko'rsatkichlari boshqa jamoadoshlarga asosiy tarkibda o'ynashga imkoniyat qoldirmaydi. Shuning uchun kam o'ynaydigan futbolchilar maydonga tushganda o'zlarini ko'rsatishlari va bor kuchlarini berishlari kerak, degan Mourinho. Pirlo: futbolchilar kamroq xudbinlik qilishsa, o'yin masalasini oldinroq hal qilishimiz mumkin. Juventus bosh murabbiyi Andrea Pirlo Yevropa Chempionlar Ligasi 3-chi turdan o'rin olgan Ferensvarushga qarshi o'yindan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Natijadan mamnunmiz, ammo bundan ham yaxshiroq o'ynashimiz mumkin edi. Ko'p xatolarga yo'l qo'ydik. Vaziyatlardan foydalanish borasida futbolchilar bilan ko'p gaplashaman, ammo maydonda ular qaror qabul qilishadi. Futbolchilar kamroq xudbinlik qilib, to'pni sheriklarga oshirishlari va o'yin masalasini oldinroq hal qilishlari mumkin. 2 markaziy forward va 2 nafar qanot hujumchisi bilan o'ynaymiz. Kim maqbul formada bo'lsa, maydonga tushaveradi. Hozircha hech kim 100% ga tayyor emas. Shuning uchun tarkibni almashtirish va zaxirada kimnidir qoldirish odatiy holdir, degan Pirlo. Inter o'ziga kerak bo'lmagan futbolchini 2 yulduzga almashtiradi. Inter rahbariyati Italiya futboliga moslasha olmagan Kristian Eriksenni Angliyaga qaytarib yubormoqchi. Milanliklar asosiy tarkibga kira olmayotgan playmakerni Jose Mourinhoga berib, uning o'rniga Tottenham yulduzlari Dele Alli va Danny Rose'ni o'z tarkibiga qo'shib olishni maqsad qilgan. Eriksen o'z vaqtida Tottenham safidagi o'yinlari bilan Angliya chempionatining eng zo'r futbolchilari qatoriga kirgan edi. Dele Alli va Danny Rose'ning bosh murabbiy bilan munosabatlari yaxshi emas. Bu rokirovka bilan har ikki bosh murabbiy o'ziga bosh og'rig'i bo'layotgan o'yinchilardan qutulmoqchi. CSKA'da zo'r o'ynayotgan futbolchi asli Namangandan ekanini bilasizmi? Rossiya futbolida o'zini ko'rsatayotgan markaziy osiyolik futbolchilardan biri shubhasiz Baxtiyor Zaynutdinovdir. Rostovdagi o'yinlari bilan qisqa fursatda yetakchi klublar e'tiborini qozongan qozog'istonlik futbolchi CSKA taklifini qabul qildi. Aslida bu futbolchi biz uchun begona emas. Botirjon Zaynutdinov rossiyalik jurnalistlarga o'g'li Baxtiyor haqida qiziqarli ma'lumotlarni ham aytib berdi. E'tiboringizga ushbu suhbatning eng qiziqarli qismlarini havola qilamiz. Biz etnik o'zbeklarmiz, lekin Qozog'istonning Taraz shahrida tug'ilganmiz. Bobomning otasi bu yerlarga Namangandan ko'chib kelgan. Hayotimiz futbolga bog'langan. Men o'zim salomatligim tufayli to'p tepmaganman. Shunday bo'lsa-da, ashaddiy muxlislardanman. O'g'illarimning hammasi futbolchi. To'ng'ich farzandim Bobur, 25 yosh va darvozabon bo'lgan. Jarohat tufayli futbolchilik faoliyatini erta tugatdi. Shifokorlar shuni talab qilishdi. Hozir Taraz akademiyasida murabbiy. Kenja o'g'lim Bahrom Taraz o'rinbosarlari safida o'ynaydi. O'rtanchasi Baxtiyorni yaxshi taniysizlar. Baxtiyor baxtli degan ma'noni anglatadi. Katta o'g'lim Bobur kichikligida uni ismini aytolmasdan Batyok derdi. Hozir hammamiz uni Batyok deb chaqiramiz.
Hatto 76 yoshli buvisi ham bolaligi o'rta hol oilada o'tgan. Men gazelda qurilish mollarini tashiyman. Ayolim poliklinikada hamshira. Katta o'g'lim sport maktabga borganda Baxtiyor unga qo'shilib olgan. Murabbiy noiloj uni 5 yosh katta bolalar bilan shug'ullantirishga majbur bo'lgan. 6 yoshda mashg'ulotlarga avtobusda mustaqil qatnardi. Baxtiyor o'zidan kattalar, 93 yilda tug'ilganlar bilan xususan Qozog'iston terma jamoasi sardori Bavirjon Islomxon bilan birga o'ynagan. Manchester United futbolchisi ketishga hozirlik ko'rmoqda. Manchester United yarim himoyachisi Juan Mata mavsum yakunlanishi bilan yurtiga qaytib ketadi. Ispaniyalik yarim himoyachini Villarreal bosh murabbiyi Unai Emery o'z jamoasiga chorlamoqda. Mata bu mutaxassis qo'l ostida Valensiyada to'p surgan. Avvalroq manchesterliklar joriy mavsum oxirida shartnomasi yakunlanadigan playmaker bilan hamkorlikni to'xtatishni ma'qullik ko'rgan edi. 32 yoshli Mata Manchesterga 2013 yili kelgan. Shundan buyon ispaniyalik charamtob ustasi Premier Ligada 180 o'yinda maydonga tushib raqiblar darvozasiga 33 ta gol urdi. Pike Barselonada hech qachon o'tish davri bo'lmaydi. Kataloniyaning Barselona himoyachisi Gerard Pique so'nggi yillarda klubda pasayish yuz bergani haqida fikr bildirdi. Klub avval qanday bo'lsa, hozir ham shunday. U shunchaki qayta qurish jarayonida turibdi. O'ylaymanki, bu o'zgarishlar juda zarur edi. Biz hammasini o'zgartirishimiz kerak edi. Va shubhasiz bu amalga oshadi, deydi Pike. UEFA vakili Navbahor professional futbol klubi rahbariyati bilan uchrashdi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi UEFA bilan o'zaro tajriba almashish bo'yicha hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Mana shu hamkorlik doirasida UEFA'ning texnik konsultanti Roger Mehri shu kunlarda yurtimizda bo'lib turibdi. UEFA konsultantining O'zbekistonda deyarli 20 kun davomida mamlakatimizning barcha viloyatlarida bo'lib, joylardagi futbol bilan bog'liq vaziyatni o'rganib chiqish hamda o'z xulosa va takliflarini taqdim etishi rejalashtirilgan. UEFA ishchi guruhi hamkorligida Roger Mehri shu kunga qadar Toshkent viloyati, Andijon va Farg'ona viloyatlarida bo'ldi. Bugun UEFA konsultanti hamda UEFA vakillari Namangan viloyatiga tashrif buyurishdi. Mehmonlar viloyatimizga tashriflari davomida Namangan viloyat futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Shuhrat Mirxoldirshoyev bilan birgalikda viloyatimizning bosh jamoasi Navbahor o'z uy uchrashuvlarini o'tkazadigan Namangan shahridagi markaziy o'yingohga tashrif buyurib, Navbahor PFK vitse-prezidenti Otabek Samatov bilan suhbatlashib, o'zaro fikr almashdi. Shundan so'ng UEFA konsultanti Roger Mehri hamda UEFA vakillari Shuhrat Mirxoldirshoyev va Otabek Samatovlar hamrohligida markaziy o'yingoh stadioni hamda zaxira maydonlarini ko'zdan kechirib, ularda futbolchilarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan tanishishdi va mazkur maydonlarning chimi hamda ushbu stadionlardagi sharoitlar a'lo darajada ekanligini e'tirof etib, ushbu sharoitlar ularda yaxshi taassurot qoldirganligini ta'kidlashdi. Solsher Myuning oxirgi 2 o'yindagi natijasi bu qoringa zarba. Manchester United bosh murabbiy Ole Gunnar Solsher Yevropa Chempionlar Ligasi doirasida Istanbul Beşiktaş'dan uchralgan mag'lubiyatdan keyin fikrlarini bildirib o'tdi. Oxirgi 2 o'yindagi natija bu qoringa zarba. Everton bilan o'yinga diqqat e'tiborni jamlash bu javob berishning yagona yo'li. Umid qilamanki, o'yinchilar ham buni tushunishadi. Shanba kuni bizda yangi o'yin borligidan mamnunman, dedi Solsher. Vinicius Mbappe bilan bo'ladigan bitimga qo'shilishi mumkin. Real PSG forvardi Kylian Mbappe bilan bo'ladigan ehtimoliy bitimga jamoa vingeri Vinicius Juniorni qo'shishga tayyor. Bunday almashinuv parijliklarning Mbappe'ning Real o'yinchisiga aylanishi uchun qo'ygan talabidir. Real shuningdek fransiyalik futbolchi uchun qo'shimcha 160 million yevro to'lashi kerak. Ushbu transferga esa Vinicius Juniorning Madriddan ketishini xohlamasligi to'sqinlik qilishi mumkin. Braziliyalik futbolchi joriy mavsum La Liga doirasidagi 6 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urishga erishdi. Azarning oyog'i Latiyada. Real bosh murabbiyi Zinedin Zidan Interga qarshi o'yinda yarim himoyachi Eden Hazardni nima uchun almashtirganini aytdi. Hazard oyog'idan kuchli zarba qabul qildi, ammo faqatgina uning oyog'i ko'kardi. Odatdagidagi raqib o'yinchilari Edenning to'piga tepishga harakat qilishdi. U oyog'ida og'riq his qilgani uchun ikkinchi bo'limda zaxiraga olindi, dedi Zidan. Genoa kutilmagan natija qayd etdi. Italiya chempionati 3-chi turdan qoldirilgan bahsda Genoa o'z uyida Torino'ni qabul qildi. Bellashuvda ko'pchilik mezbonlarning kichik ustunligini taxmin qilayotgandi. Chunki raqib turnir jadvalida oxirgi o'rinlarda borayotgandi, biroq unday bo'lmadi. Uchrashuvda mehmonlar 2-1 hisobda zafar quchib, muhim bo'lgan 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov esa o'yin qaydnomasiga kiritilmadi.